Vau, vau, vau. Okey. Qaysi insta mana shu? Yuju cute. Voy, you cute instamiz. Aka, qarang. Nima desam bo'ladi? Mani har doim aytadigan bitta gapim bor-da. Birdan 100 gacha o'zingiz yoqtirgan soningizni Hop. tanlang. Necha? 69. 69 raqamni tanladilar. Men 69 pul sizga. Joningiz sog' bo'lsin. Sanayam? Sanang, aka, man Sanang, sanab betdan, betdan. Xohlagan tarafingizdan, aka, tanlov sizlarda. 4, 5, 6, 8, Hozir. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, Hayajonli 63, daqiqa. 64, 65, 66, 67, 68, 69. Voy, joningiz sog' bo'lsin. Подписчик man dedingizmi? Men qarang, подписчик bo'lganingiz uchun, aka, pulingiz 2 qilib beraman, bo'ladimi? Bo'ladi. O'zingiz keldingiz. Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Hop. Yaqinlar, menga подписка bo'lib qo'yinglar, menga подписка bo'lsanglar, faqatgina o'zingizlarga, cho'nchaginglarga foyda bo'ladi. Biz sizlar aytgan joylarga boramiz, kommentariyada qayerga borishimizni yozib ketinglar, bo'ldi. Qani go!